Assalomu alaykum, Millat Umidi ko'rsatuvimizning muxlislari. Bugungi sonda har doimgidek bilganingizdek, biz Millat Umidlari ilmli insonlar va tadbirkorlarni chaqiramiz. Bugungi mehmonimiz Toshkent bosh imom xatibi Shayx Sayyid Rahmatulloh at-Termiziy ustozimizni taklif qildik. Assalomu alaykum, ustoz, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Va rahmatullohi va barakatuhu. Xush bo'ldik. Bizni maskanimizga, Kembrij xalqaro universitetini maskaniga kelganingizdan juda ham boshimiz osmonga yetdi. Asosiy maqsadimiz shu ro'za oyida yoshlarimizga aqlan, ruhan, qalban yaqin bo'lishlik va ularni ilm olishlarida o'zingizni takliflaringizni berishingizni istadik. Shuning uchun birinchi savolimiz yoshlarimiz nima qilsaki ilm ularga yuqadi. Ilm ularda qoladi, eslab qolishlari, uni ishlata bilishlari. Aynan shu haqida boshlasak. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, thumma alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Savolga javobga o'tishdan avval bir narsani e'tirof hamda eslatib o'tmoqchi edimki, Alloh taolo bu yil O'zbekistonimizga Ramazon Karimni ofiyatda berdi. Sababi o'tgan yillar ofiyat bilan kelmagandi Ramazon. Hatto taroveh namozi o'qimasdan Ramazon tutgan yilimiz ham bo'ldi. Uyimizdan chiqolmasdan, odamlar bilan ko'risha olmasdan, masjid tugul ko'chaga ham chiqolmasdan uyda qamalib karantinda o'tkazgan Ramazonda kunlarimiz ham bo'ldi. Ne bir zo'r yigitlar, ahli ilm, hatto do'stlarimiz bu Ramazongacha yetib kela olmadilar. Aynan shu kasallik bilan o'tib, bu yil alhamdulillah Alloh taolo Ramazon Karimni yurtimizga ko'plab yurtlar qatori ofiyat bilan berdi. Buni shukronasini qilishimiz kerak. Lekin har doim ofiyatni e'tirof qilib unga shukr aytar ekanmiz. Shu bilan birgalikda ofiyati yo'q yurtlarga, dunyoning boshqa mamlakatlariga albatta duo qilishimiz kerak. Urush bo'layotgan joylarga tinchlik, sulh, xotirjamlik so'raymiz. Musulmon mamlakatlarda urush bo'layotgan musulmon birodarlarimizga kushoyish so'raymiz. Robbul alamin butun dunyoga tinchlik bersin. Deymizki, O'zbekistonning ofiyatini butun dunyoga xamir turish qilib yetkazib bersin. Imom Termiziy rahimahulloh rivoyat qilgan bir hadis sharif bor. Nima uchun men savolingizga bevosita bu ofiyat haqida gapirib boshlayotganligimning sababi chiqadi hozir. Ma'lum bo'ladi. Imom Termiziy rahimahulloh rivoyat qiladilar, Sayyidimiz Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu xalifa bo'lganlarida minbarga chiqadilar, gapira olmaydilar odamlarga qarab. Fabaka deydi hadisda, yig'laydilar. So'ngra aytdilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam minbarga chiqdilar va yig'ladilar. Va so'ngra shunday dedilar: Salulloh al-afva val-afiya. Allohdan afv va afiyat so'ranglar. Mo'min bandaga iymondan keyin afiyatdan ko'ra yaxshiroq narsa berilmagan, dedilar. Ushbu hadisga sharh qilgan Hanafi fiqhining mu'tamad ulamolaridan Mulla Ali al-Qori rahmatullohi alayh shunday yozadilar. Payg'ambar janoblari ummatga afiyat so'rashga buyurmoqdilar. Afiyat nima o'zi, dedilar. Afiyat deb dinda fitnalardan salomat bo'lish, badanda kasalliklardan xoli bo'lish, hayot turmushda sinov, imtihon, musibat, balolardan forig' bo'lishga aytiladi, dedilar. Afiyat shomil ekan, ya'ni hammasini jamlab olyapti. Ham dinda fitnadan salomatlik, ham badanda kasaldan xolilik, ham hayot turmushda sinov, tuhmat, balolardan masalan omonlik, shuni hammasini afiyat deyiladi. Afiyat iymondan keyingi buyuk bir daraja, dedilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam. Afiyat bo'lmasa na ilm bo'ladi, na ibodat bo'ladi. Shuning uchun ilm haqidagi savolga avval biz afiyat bilan boshlayapmizki, afiyat hamma narsaga asos. Yaxshi turmushga ham,
ilm olishga ham, olgan ilmiga amal qilishga ham, xo'p, ibodat qilishiga ham, ibodat lazzatini his qilishiga ham asos bu afiyat bo'ladi. Afiyat bo'lsagina inson xotirjam ilm ola oladi. Afiyat bo'lsagina olgan ilmini hayotga qo'llay bila oladi. Afiyat bo'lmasa agar inson tepasidan o'q o'tib tursa, yo kuni kecha Afg'onistonda masalan, juma kuni masjidda portlashlar bo'ldi. Shiya bo'lsa ham mayli. Shiya bo'lsa nima qildi? Shiya bo'lsa ham masjidga namoz o'qigani kelyapti juma Ramazon kuni, ammo portlatyapti. Shahidlar bo'ldi, necha kishi shahid bo'lishyapti. Afiyat bo'lmasa tepasidan o'q o'tib tursa, tomoqdan bir burdan non o'tmaydi. Dars qilish yo'q tursin. Shuning uchun eng avvalambor ahli ilm kishi Alloh taolodan afiyat so'rash kerak, ayniqsa ahli ilm. Men bu makonga Cambridge, demak, dargohiga kelgandan xursandman, sababi bu ilm dargohi. O'zi musulmon kishi har doim ilm doirasida yuradi. Shunga buyurilganmiz. İmam Ali karramallahu vejhe aytganlar ki, kun aliman au mutaalliman au sami'an baynahuma ve la takun rabi'an. Ya olim bo'l, ya olimga shogird bo'l, ya ikkalasiga xizmat qiluvchi muxlis bo'l, to'rtinchisi bo'lma. To'rtinchisi ilmdan uzoq odam. Ya'ni jaydari tushunadigan bo'lsak, jaydaricha Imom Ali'ning gaplarini o'zing o'qi deyaptilar. O'zing o'qiy olmasang, bolangni o'qit deyaptilar. O'zing o'qishga vaqting yo'q, xohishing yo'q. O'g'lingda yoki qizingda zehn yo'q. Ota-bola o'qimasalaring, ikkovlaring o'qiydiganlarga xizmat qilinglar. Shu bizning g'oyamiz shu, bizning shiorimiz shu, bizning manhajimiz, maqsadimiz shu. Ya'ni ilmdan uzoq odam bo'lmaymiz biz. Men hozir xursand bo'lganim sababi ilm dargohidan chiqib, hozir yana bitta ilm dargohiga kelganimdan xursandman. Alhamdulillah. Ayniqsa bugun mamlakatimizda sizlarning bu qilayotgan xizmatlaringiz beqiyos, yoshlarni ta'lim tarbiyasi borasida ularga bu dunyoni obod qiladigan, zero dunyoni obod qilish ham bizning vazifamiz. Ilmlarga targ'ib, ilmlarni o'rgatish, oxirat ilmlari ham shu ilmlardan boshlanadi. Biz oxirat ilmini dunyo ilmi deb ajratmaymiz. Aslida bular bir-birini to'ldiruvchi. Inson xalifa deb nomlandi. Xalifalikni umumiy maqsadi yer yuzini obod qilish. Yer yuzini banda obod qilar ekan, oxiratdagi makonni ham obod qilish. Shu. 5 kunlik dunyoga keldim deb o'ynab kulib yashab qolib, hamma yoqni xarob qilish emas. Shu 5 kunlik dunyoni ham obod qilish bizniki. 1 kunlik bo'lsa ham obod qilish. Abadiy makonda ham obod qilish. Obod makonda yashash. Albatta, ilm buyuk narsa. Bu haqda ajoyib bir asar keladi. Kim agar man arada dunya falyattajir deyiladi. Kim dunyoni xohlasa tijorat qilsin deydi. Va man arada al-axirata falyatazahhat. Kim oxiratni xohlasa zuhd taqvo qilsin deydi. Va man aradahuma falyata'allam. Va man aradahuma falyata'allam. Kim ikkalasini ham xohlasa, dunyoyim ham obod bo'lsin, oxiratim ham go'zal joylardan bo'lsin desa, ilm olsin. Ilm dunyo va oxiratni saodat kaliti desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Xo'p, endi ilm dargohiga kirdik. Bola talib ilm yoki talaba qiz ilm olyapti. Ammo ba'zan ba'zi odamlarda zehni bo'lmaydi. O'qigani esdan chiqib ketadi. Xotirasi sust bo'ladi. Xo'p, o'zi umuman dinimizda xotiraga nisbatan munosabat qanday? Buyuk vatandoshimiz Imom Nasafiy rahimahullohning mashhur bir tafsir kitoblari bor, Madorik ut-Tanzil deyiladi. Biz bu tafsirni rahmatlik ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh bilan 4,5 yil davomida o'qib chiqib boshdan oxirgacha ustozidan ijoza olganmiz. Bir qancha yillar ilgari. O'sha mahal hazrat ijoza berayotganlarda aytgandilar. Balkim dunyoda bu kitobni uyur-buyurni o'qiyotgan odam bordir, lekin sizlarday boshdan oxirgacha o'qib chiqqan odam hech kim yo'q.
yaqin 20-30 yilda men bilmayman deganlar. Boshdan oxirgacha shu kitob o'qib chiqilgan. Ijoza olingan. Ana shu kitobda Tafsir Nasafiyda Sayyidimiz Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning bir gaplari keltirilgan. Ibn Mas'ud büyük sahobiy, 22 yil payg'ambarimiz bilan birga bo'lganlar. Rasulullah sallallohu alayhi va sallamdan ilm olgan bu kishi. Rasulullohni shunday yaxshi ko'rganlarki, doim yonlarida yurgan, payg'ambar alayhissalom bir joyga kirib ketsalar, muborak kavushlarini bag'rlariga bosib o'tirganlar. Chiqqanlarda oyoqlarga to'g'rilab qo'yganlar. Aytiladi-da, ilm ikki xil deydi. Suduri deydi, suturi deydi. Suturi degani satrlardan o'tadigan ilm, kitobdan kitobga o'tadigan ilm. Suduri degani sudur ko'krak, qalb degan. Qalbdan qalbga o'tadigan ilm deydi. Qalbdan qalbga o'tadigan ilm ustozdan shogirdga o'tish uchun ilm o'zi bir nur u ustozning qalbida bo'ladi. Ustozning qalbidagi nur ilm shogirdning qalbiga o'tishi uchun shogird ustozni yaxshi ko'rish kerak. Shogird ustozni qancha ko'p yaxshi ko'rsa, ilm shuncha yuqadi. İlim şunda şunca öte dünge ve onda karar topadı, saklanadı, kurtarılıp gitmeydi. Ustoz şagirdiga o'ziga vafodor, sodiq, mehribon, ustoz rozi qilgan şagirdiga ilmini duo qilib beradi, mamnuniyat bilan beradi, rozi bo'lib beradi ve o ilim hech qachon şagirddan ko'tarilmaydi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ana shunday payg'ambar alayhisalomni yaxshi ko'rganlar va Rasulullohning büyük ilimlerden ko'p nasib olganlar Ibn Mas'ud. Bizning Hanafi mazhabimiz boshlovchisi İmam Abu Hanife rahimahullah 3 ta aloqa ustoz bilan 3 ustoz orqali Abdullah Ibn Mas'udga boradilar. Abdullah Ibn Mas'uddan Alqama dars olgan. Alqamadan İbrahim Naxai olganlar. İbrahim Naxai'dan Süleyman bin Hammad olganlar. Süleyman bin Hammad Abu Hanifa'nın ustozi bo'lganlar. 3 ta ustoz orqali sahobaga Abu Hanifa bog'lanyapti. Abu Hanifa rahimahullohdan 3 ta ustoz orqali İmam Abu Mansur Maturidiy bog'langanlar pastda Abu Hanifadan pastga. Ko'ryapsizmi? İlim sanat bilan kelyapti. Havodagi gap emas bu. Asos bor, sanat bor, ustoz bor. Ustozlar bog'langan shogirdlariga. U ilim hiç qachon ko'tarilib ketmagan. Demak, ilm o'tishi, ilm yuqishi, ilm qolishi, ko'tarilib ketmasligi uchun shogird ustozni yaxshi ko'rish kerak va rozi qilish kerak. Shogird ustozni. Abdullah ibn Mas'ud xuddi shunday qilganlar va payg'ambar alayhisolamning ilmlari o'zlariga ko'p o'tgan. Hanafi mazhabining ustozi Abdullah ibn Mas'ud desak, bu balog'a bo'lmaydi. Ana shu zot aytganlar. Tafsir Nasafiyda gapga endi keldik. İnsonning xotirasi gunoh qilgani sari ko'tarilib boradi deganlar. Gunoh qilgani sari inson xotirasi yo'qolib borar ekan. Xotira arab tilidan olingan bu so'z, to'g'ridan-to'g'ri xotiratun deydi. Biz muomalamizda xotiringiz jam bo'lsin deymiz-ku. Ana shu so'z xotira. Biz o'zbek tiliga to'g'ridan-to'g'ri ko'chirganmiz buni. Xotira deb. Arab tilida xotiratun xotiringiz jam degani insonning o'y, insonning tasavvuri, insonning ongi, insonni eslashishi hammasiga xotira deyiladi. Bu Alloh taolaning büyük bir ne'mati. Insonning butkul inson ekanligi, sog'lom bo'lishining bitta belgisi unda xotirasi borligi. Xotirani qadriga yetish uchun xotirasini unutgan odamga qarang. Shunsan eslolmay turadi. İbn Mas'ud radhiyallohu anhu aytibdilar ki, gunoh qilgan odamning gunohi ko'paygani sari xotirasi yo'qolib boradi. O'z-o'zidan ma'lum bo'ladiki, endi gunoh qilmagani sari insonda xotirasi kuchayib boradi. Shuning uchun İmam al-Buxoriylarning, İmam Tirmiziylarning IQ'lari qanaqa darajada bo'lgan ekan deb o'ylaymiz bugun. Ularning xotiralari qanchalik bo'lgan ekan? İmam al-Buxoriy eshitgan narsasini esdan chiqarmaganlar. Bir marta eshitish kifoya bo'ldi. Aslo esdan chiqarmaganlar. Minglab hadislarni roviylari bilan, rijollari bilan, sanaddagi roviylar ismlarini adashtirmasdan yodlaganlar. Birgina Imom al-Buxoriyning Nishopurda imtihon qilinish voqeasini o'qisak,
tahsin etmemiz, belli diyoramız, uzatın hatıralar ge. Yine bir gap var, bu ham bu gapını biz kitapta okuyanımız yok, lakin ustazlardan işitkenimiz. Kabir taşıga yazılgan yazılarını okup yürüş ham, çünkü adetleniş insanın hatırasını süsaitirdi gelirler. Elbette bu gapını kitapta okuyanım yok deyip ettim, ama ustazlardan, alim kişilerden işitkenimiz. Bu tecrübede köp kurulgan deyildi. Özü aslında kabir taşıga köp yazı yazış mahtalmaydı, dinimizden buyurulmaydı. Ama onu okup yürüşge adetlenen adamını ham xotirasi sust bo'larkan, ko'tarilib borar ekan. Endi savolingizga bevosita keladigan bo'lsak, ilm yuqishi uchun, ilm shogirdda tajalli bo'lishi uchun bizda xalqimizda bir gap bor. Hunarmandlar ustasidan fataha oldimi deydi, fatiha oldimi deydi. Ana shu fatiha olish degani san'at olish degani, ijoza olish degani. Shariat shar'iy ilmlarda ham bu narsa bor. Qorilar ustozidan Qur'onni o'tkazib berganlardan keyin san'at ijozasini oladi. U endi o'sha ilmda gapira oladi, dars bera oladi. Ijozada nima deyiladi? Faloniyga, masalan, falon kitob bo'yicha falon ustozi huzurida o'qidilar. Biz bu kishiga bu kitobni o'qitishga, rivoyat qilishga, sharhlashga, bundan dars berishga, o'zlarini Allohga taqvo qilishga buyurgan holda ijoza berdik deb ijoza beriladi. Ana u shogird keyin u ilmni tarqatadi. U ham ertaga shogirdiga ana shunday ijoza beradi. Shuning uchun islom ilmlari 14 asrdan beri kuchaygandan kuchayib yetib kelgan. Doim baland bo'lgan. Xotiralar nima uchun baland bo'lgan? Zehnlar nima uchun ortiq bo'lgan? Gunohlar kam bo'lgan. Avratlar ochilmagan. Nazarlar isrof bo'lmagan. Nazar orqali isrof, shahvat isrof bo'lmagan. Shuning uchun nima uchun 80 boylar 90 boylar bo'lgan. Sababi shahvatlar isrof bo'lmagan. Avratlar ochiq bo'lmagan. Gunohlar kam bo'lgan. Odamlarda zehin kuchli bo'lgan. Ularni yuzlab yozgan kitoblarini qanday ulgurdi ekan deb biz bugun bu asrimizda hayron bo'lib turamiz. Ustoz, mana bir narsa qiynaydi. Sizni chaqirmasdan oldin shu savolni rasa beraman ustozga. Bu savolni yechimi uchun nima qilishimiz kerak degan savol qiynaydi. Bu savolim yoshligimda rahmatli Qosim Qorakayni oldilarida tahsil olganmiz. O'shanda bir gaplari quloqimdan o'chmaydi. Aytardilarki, Umidjon, qush ikki qanotda uchadi. Ham dunyoviy ilmini, ham diniy ilmini oshirgan. Shunda juda ham yuqoriga chiqasan va o'ylagan maqsading sari yurasan. Lekin ko'p holatda o'zi asli dunyo ilmi oxirat ilmini bir qismi. Nega bu savolni beryapsan desangiz, musulmon ulkada tarixda golden age deydi, ya'ni oltin davri bo'lgan. Hozirga etilayotgan insonlarning hammasi, hammaligi aynan shu davrda yashashgan. Ya'ni 700 yildan oshu, ba'zi bir joylarda 900 yil deb aytilinadi. Nega o'sha to'xtadi? Uni ajratilish uchunmi, ajratganligi uchunmi, yokida o'sha olimlarga faxrlanishdan cheklanib qolmasdan ularga munosib bo'lishimiz uchun nimalar qilishimiz kerak? Yokida oltin davrni takrorlash imkoniyati bormi? Agar imkoniyat bo'lsa, nima qilishimiz kerakki, yana bizadan haligi etilgan olimlardagi insonlar chiqishi boshlaydi va ular ko'payadi, ko'p chiqadi, chunki aynan o'sha davrda juda ham ko'p bo'lgan. Butun dunyo aynan shu oltin davrda chiqqan insonlardan hali-haligacha Ibn Sinoni olamizmi, Biruniy, Al-Xorazmiy hammaligini olsa, aynan shu davrda yashashgan. Nima qilsakki, ya'ni bu narsa takrorlanadi va bizdan aynan shunaqa yoshlar chiqadi, ya'ni shunaqa olimlar chiqadi degan savol meni rasa qiynaydi. Shunga fikringiz? Bu savol biroz farqli holda menda ham ko'p bo'lgan. Bu savolimni tahqiq qilish uchun izlanganman ham. Haqiqatan ham bizning yurtimizda dunyoga mashhur ulamolar chiqib, keyin uzilish bo'lib qolgan mana. Yo, hozir chiqmayapti. Bu asrimizda endi masalan hazratimizni ko'rdik, bitta masalan
o'shalarga mos bir ustozlar chiqdik, kam da bu. Nihoyatda kam. Nima uchun? Ba'zi arab davlatlarida ko'proq bu Suriyada ko'p ko'rindi. Ulamolar silsilasi uzilmagan. Hozir ham chiqyapti. 50 yil oldin ham uzilmagan. Bir asr avval ham juda kuchli ulamolar chiqqan. Hozir ham chiqyapti. Biroz ularda ham susayish bordir, lekin uzilib qolmagan-da. Shuni farqiga bordim. Bizda uzilish yaxshigina bor. Deyarli bir 2 asr, balki undan ko'p bo'lmasa uzilish bor. Ammo ularda uzilish yo'q. Chiqyapti ulamolar. Shu mashhur Ibn Hajar Asqaloniylar, masalan, Fathul Boriyni yozib, Sahih Buxoriga sharh qilgan imomi, demak, Haysamiylar, Haytamiylar, bularga o'xshash zotlar uzilib qolmaganligini men mulohaza qildim. Va nimaga ekan degan savolga javob izlash uchun. Albatta, bu narsaning sizni qiynagan bu fikr, bu holatning sabablari ko'p, to'g'ri. Eng asosiy sabab islomdan butkul uzoqlashish bo'lgan bizda. Butkul uzoqlashish. Bir asr deyarlik. Bir asr. Bu bir tomondan sabab mustamlaka bo'lish qiyin. Boshqa davlatlarning qo'lida 10 yil bo'lsa ham qolishlik xalqning taraqqiyotiga juda katta ta'sir qilar ekan. Sababi dunyo kezib mustamlaka bo'lmagan davlatlarni ko'rib hozir ularda oldingi 1 asr, 2 asr oldingi qadriyatlar bilan qanday bog'liqligi saqlanib qolganligini ko'rib havasimiz keladi. Bizda deyarli bir robbarosa 100 yil 1 asr islomdan butkul uzoqlashtirilganmiz. Bu o'zini albatta natijasini ko'rsatdi. Albatta. Naslni biz uchun harakat ataylab bolalarga sutni aralashtirib yedirib yoki nikohdan voz kechtirib, nikohsiz oila qurdirib, bular naslni biz uchun bo'lgan harakatlar bo'lgan. Islomni o'qitmay. Islom mana shu bir asr davomida faqatgina buni ochiq aytish kerak, elga ma'lum va mashhur bo'lgan ahli bayt xonadonlardagina saqlangan. Eshonlar deymiz, sayyidlar, to'ralar, hamma joy O'zbekiston bo'yicha. Nafaqat O'zbekiston, mana shu O'rta Osiyo bo'yicha xonadonlardagina islom saqlanib qoldi. O'sha ahli baytlarga oldin ham ko'ringan, ularga tegmagan. Tegsa ham ular qaytmagan. Doim men o'z hayotimdan, yoshligimizdan, qiblagohlarimizni qilgan mehnatlardan shuni farqiga boramiz. Eng katta sababi islomdan uzoqlashish. Modomiki islomdan uzoqlashar ekanmiz, biz u oltin davrdagilar biz uchun faqat eslanadigan tarixga aylanib qolaveradi. Xayru xalafin li xayri salafin degan istiloh bor arab tilida. Buyuk ajdodga munosib avlod bo'lish degan narsa. Xayru xalaf li xayri salaf. Bizda bu qoida buzildi. Buyuk ajdodga nomunosib avlod davrida tushib qoldik. Shu davrda yasadik o'zimiz. Endi ilmni diniy va dunyoviy ajratish va ajratmaslik borasida Ka'b ibn Ujra radhiyallohu anhu dan bir hadis sharif kelgan. Mana shu hadisni sharhlab beray, shunda men o'ylaymanki, savolingizga javob tasavvuri paydo bo'ladi. Sahobalar otlanib turishganlarida sahobalarni oldidan bir baquvvat yigit, polvon, yosh kelishgan, jussador ko'rinishdan kuchli bir yigit o'tadi. O'sha mahalda sahobalarni o'ylashcha, ularni bilishcha Allohning yo'lida jang qilishgina faqat Allohning yo'lidagi ish deb bilinar ekan. Fi sabilillah ish deganda ular faqat jihod tushunib qolishgan ekan. Shunda bir-birlariga aytdiki, qani edi bu yigit Allohning yo'liga jihodga chiqsa, palvon odam ekan, qancha foyda keltirgan bo'lardi, deyishdi. Payg'ambar alayhisalom ularning gaplarini eshitdilar va aytdilarki, ularning gaplari qoida bo'ldi bizga yoki shablon bo'ldi, qolib bo'ldi desak bo'ladi. Bilinglar kerakdilar, agar bu yigit, bu odam yosh bolalarning g'amida chiqqan bo'lsa, bolalarni o'qitaman deb, bolani boqaman deb masalan, shu yosh bolalarning g'amida ko'chaga chiqqan bo'lsa, fa huwa fi sabilillahi, u Allohning yo'lida bo'ladi. Bilinglarki, agar bu odam keksa ota-onasining tashvishida chiqqan bo'lsa, ota-onamni davolataman deb yuribdi. Ota-onamni aylantiraman, o'ynataman deb, xursand qilaman deb yuribdi. Fa huwa fi sabilillahi, Allohning yo'lida bo'ladi.
Bilinglar ki, agar bu odam o'z iffatini saqlash uchun chiqqan bo'lsa ko'chaga, odamlardan tilanchilik qilmayman, ishlab pul topaman, mehnat qilaman deb ishlashga chiqqan bo'lsa, fa huwa fi sabilillahi, u Allohning yo'lidagi dedilar. Bilinglar ki, agar bu odam riyo va sum'a uchun chiqqan bo'lsa, fa huwa fi sabilish shaytoni, unda u odam shayton yo'lidagi odamdir dedilar. Riyo odamlar ko'rsin deyish, sum'a esa odamlar eshitsin deyish. Ikkalasi bir-birini to'ldiradi. Bu hadisdan biz oladigan foyda shuki, bu haqda alohida niyatlar hadisi ham keladi. Hamma amallar niyatga bog'liq bo'ladi. Oddiy amalni ibodatga aylantiradigan narsa yoki dunyoviy narsani uxroviylikka aylantiradigan narsa bu niyat bo'ladi. Insonning yondashuvi bo'ladi. Maqsadi manhaji bo'ladi. Masalan, dunyoviy fanlardan deylik, matematika deylik, masalan, fizika. Aslida fizikani dunyoviy fan deb ayta olmaymiz. U uxroviy aslida fan, fizika. Insonga bu dunyoga moslashtirib o'tadi fizika. Deylik, mana shu fanlarni o'rganayotgan talib ilmning niyati qanday? Masalan, bu fanlarni o'rganyapti, qirg'in borot qurol ishlab chiqaraman deb niyat bilan o'rganyapti deylik. Yoki bu fanlarni o'rganyapti, xalqimga yordam beraman, mamlakatimga yordam beraman. O'zi musulmon odam. Savobni o'ylayapti, xayrni o'ylayapti. O'sha tabiiy fanlarni o'qiyotgan bo'lsa ham, u niyat bilan uning tabiiy fanlari uxroviy fanlarga aylanib ketadi. Sarf nahu o'rganyapti, tafsir hadis o'rganyapti, ammo niyat buzuq. O'sha buzuq niyati bilan diniy fanlarni zararli fanlarga aylantirib yuboradi. Amallar hammasi har bir soha egasining, mumkin u doktor bo'lishi mumkin, dan xodim bo'lishi mumkin, yo yo'l quruvchisi bo'lishi mumkin, injener, mexanik, haydovchi, har kim bo'lishi mumkin. Har bir kasb egasi niyatini to'g'rilab, kasbini fi sabilillah ishga aylantirishi mumkin. Fan uyoqda tursin, hatto kasbini ham. Agar niyat buzuq bo'ladigan bo'lsa, kasb uyoqda tursin, oddiy diniy fanlarni ham buzuq fanlarga aylantirishi mumkin. Niyat nima degani o'zi? Niyat qalbdagi narsa, u ko'rinmaydi u. Niyatda hidi yo'q, niyatda rangi yo'q, niyatning ovozi yo'q. Ammo bor narsa. Niyat bilan amallar ibodatga aylanadi. Niyat bilan. Mana shu birgina shu niyat bilan demak, fanlarni dunyoviy yoki diniy degan chegarasini olib tashlash mumkin. Mening masalan munosabatim shunday. Ko'p yoshlar bizga murojaat qiladi. Odamlar ruxsat bermayaptilar, yo'q deyaptilar, deyishadi. Bilamizki, o'g'lingni o'qitibsan, o'zingga yaxshi qilibsan, qizingni o'qitibsan, ummatga yaxshi qilibsan degan gaplar bor, so'zlar bor. Ammo ota-onalar qiz birovni xasmi deydi. Uni o'qitgandan nima foyda? Glavniy o'sha narsani qizimni o'zini egasiga yetkazish mana oldimdagi farz deyishadi va qolganiga ahamiyat berilmaydi. Lekin ko'ramizki, erkak kishi doim ko'chada bo'ladi. Farzandni tarbiyasi-yu, uni kelajagida, uni xotirasidan tortib, tarbiyasidan tortib ko'p hissani asosan ona birga bo'lganligi uchun sarflanadi. Lekin O'zbekiston holatida, ya'ni yoshlarimizda aynan qizlarni o'qitishda juda sustlik bor. Hozirgi oltin davridagi bir muammo shu emasmikan degan fikr menda o'ylanaveradi, kelaveradi. Chunki ajralishlarni ham aksariyat holati o'sha ayol kishi erini tushunmasligidan yo eri ayol kishini tushunmasligidan. Ularda ilm yetishmasligi, tahlil yetishmasligi, ma'rifat yetishmasligi meni qiynaydi. Shu yechimni bizani ko'rayotgan ota-onalar-yu, qizlar-yu, yoshlar-yu nima etsakki, ya'ni ota-onalar qanaqa qilib bo'lmasin, qizlarini ham o'qitsa, farzandni o'g'il farzandga ilmiga tikishligidan xursandmiz. Hozir juda ham ko'p
o'zim go'sht yemasam ham farzandimni o'qitaman degan ota-onalar bor. Lekin qizlarga nisbatan o'g'il bolalarga, ya'ni solishtirganda qizlarniki sust. Nima qilsakki ota-onalar tushunadi va o'zidagi avlodda qiz tarafdagi avloddan tug'ilajak bolalarni kelajakdagi ilm darajasi yuqori bo'lishligini his qilishadi degan narsa ham juda qiyin edi. Shu bo'yicha ham o'zingizni fikrlaringizni bersangiz. İmam domlalar bizlar ma'ruzalarimizda ayol qizlarni o'qitishga targ'ibni ko'p qilamiz. Targ'ib ma'nosida ko'p gapiramiz. Men o'zim ayollarni o'qitish masalasida qo'llab-quvvatlayman doim. Shaxsan qizlarimni oliy ma'lumotli qilmasdan turmushga chiqarmaslik menda prinsipi bor. Shunga amal qilganman. Ikkita qizimni chiqardim, ikkalasini ham oliy ma'lumotli qilib chiqardim. Savchilar kelganda qizlarga doim shu gapni aytganmiz. Men qachon qizim o'zim o'qitaman? Ular o'qitamiz desam yo'q, u dargumon. Savchilar va'da beraveradi-da. Men o'zim o'qitaman, qo'lim bilan, bu mening vazifam deyman. Otaning vazifasi. Demak, qizni o'qitish otaning vazifasi, nafaqat o'g'ilni o'qitish. Bu mening vazifam. Men o'qitib, oliy ma'lumotli qilib beraman, diplomini olib beraman, keyin uzataman. Ba'zan shunaqa bo'ldiki, onalarim qizimiz qolib ketadi, yosh katta bo'lyapti, 20 dan oshyapti, 21 kiryapti. Katta qizimni 23 yoshda uzatganman. Institutni bitirguncha 23 kirdi. Men aytdim, hech kim qolib ketmaydi. Xavotir qilmanglar, vahima qilmanglar, hech kim qolib ketmaydi. Hammaning o'zining taqdiriga yozilgani bo'ladi. Sening qizingga ham munosibi keladi, shoshma. Qizingni o'qitaman men. O'qitib, alhamdulillah juda ham munosib joydan keldi. Juda ham baxtli yashayapti. Ikkalasi. Bundan boshqa qizlarimga ham shunday qilaman men. Va buni gapiraman xalqqa, boshqalarim o'rnak olsin. Savolingizga kelsak, buning sababi nima? To'g'ri boy aytib o'tdim, buning sabablari ko'p deb. Bittasi ayollarni o'rniga e'tiborsizligi bo'lgan, oltin davrdan uzilganligimiz sababi ayollar tomonidan yondashuv susayib ketgan. Ya'ni islomdan uzoqlashuv yondashuvi bor. Sahobalarda bir gap bor. Ta'allamnal imana thumma ta'allamnal Qur'ana deyishgan. Biz avval iymon ta'limini oldik. Keyin Qur'onni ta'limini oldik. Qur'on o'qiganimizda esa iymonimiz ziyoda bo'lardi deganlar. Xo'p, o'sha iymon ta'limi qancha vaqt ketgan? 11 yarim yil. Makkada payg'ambar alayhisalom 11 yarim yil hali namoz yo'q, niyoz yo'q, roza yo'q, zakot yo'q, haj yo'q. Faqat bitta narsa tavhid, aqidani o'rgatdilar. Yakka xudoni tushuntirdilar. Alloh taoloning yolg'izligini, yagonaligini tushuntirdilar 11 yarim yil. Qachonki sahobalarda tavhid, iymon qaror topgandan keyin ana endi boshlandi hukmlar. Ketma-ket. Hijratga 1 yarim yil qolganda Mirojga chiqdilar, 5 vaqt namozni olib keldilar. Hijratning 2-chi yilda, 2-chi yil to'lmasdan zakot farz bo'ldi. Bir oydan keyin roza farz bo'ldi. Hijratning 6-chi yilda haj farz bo'ldi. Hukmlar, o'sha orada mas qiluvchi ichimliklar harom bo'ldi. Hammasi yo ketma-ket bo'lib ketdi. Mana shu uslubni qo'llashimiz kerak deb o'ylayman. Bu yerdagi holat ham munosabat to'g'ri emas. Qiz nima uchun qiz bilan o'qitgis kelmayapti? Munosabat noto'g'ri. Qiz birovni hasmi deyapti. O'zi og'zi bilan o'ziga iqror berib qo'yapti. Biz bandalar ishi qiziq ekanda hali bir ishni bitkazmasdan turib uni bo'lmasligini o'zimizga qoida qilib berib qo'yamiz. Da uni bu ish bo'lmaydi deymiz. Hali uringanimiz yo'q yoki to'liq urinmadik. U bo'lmaydi degan narsani o'zimizga axborot qilib berdik miyamizga, ongimizga. Uni biz takrorlayveramiz. U narsa hech qachon bo'lmaydi. Insonda ishonch bor, iymon bor, Allohdan so'rash bor, niyat bor qilaman deb shunga kirish bor. Albatta bo'ladi. Munosabat noto'g'ri. Qanday noto'g'ri? Qiz bolani birovni xasmi deyapti. Yo'q. Qiz bola birovni xasmi emas. Qiz bola insonning o'zini nasli. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning avlodi qayerdan keldi bizga? Qizlardan keldi. Ahli bayt. Boshqa o'zot hadislari bor. Kullu nasabin va sababin munqati'un fi yawmil qiyamati illa nasabi va sababi deganlar. Har qanday nasab va sabab qiyomatgacha uziladi, davom etmaydi. Illa mening nasabim va sababim qiyomatgacha boradi deganlar. Ahli bayt payg'ambar avlodi qiyomatgacha uzilmasdan boryapti. Lekin bu avlod kimdan boshlandi? Payg'ambar alayhisalom dan bizga kim orqali keldi? Qizlari Fatima onamiz orqali keldi.
Kızları Fatime anamız orkalı geldi bu narsa. Demek kız bala burada hasinmez, kız bala bizim neslimiz. Bu hakta ikinci bir hadis aytaman. Kalan Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İbnu uhtil kavmi minhum dediler. Kavmin singlisinin oğlu kavmdendir. Bir kavm kızını singlisini uzattı. O kız barıp oğul gördü. O oğul bu kavmden deyipti. Yani bala tağasıya, tağastan deyipti. Gördünüz mü? Kız bala bir adı kemez iken o aslında özümüzdeki iken. Şunun için özümüzdeki deyip bilişimiz gerek. Kız baladan bugün, kızdan bugün ne varalar? Bir adı kemez özümüz ne varamız kelepti koyardı hali. Oğuldan bugün balası işare kalıp. Yok. O şey kızdan bugün ne varayam, özünün ne varası. Kız balalarda okuç gerek. Peygamber aleyhisselam ayarlarını okumuşlu buluşu için karşılık kımaganlar. Kaytenge şerayet kıbergenler. Neticede Ayşe anamız alime bulup yetiştiler. Ayol bu sallarda kuplab sahabalara ders verirdiler. Hatta sirat kitaplarda yazıladı. Ramazan kigende Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma hatta sahaba peygamberimizde Mekke bekçeleri Ramazan kigende adamlarga İslam'ı örgütlerdiler deyip toplab deydi. Hud düşündey. Ramazan kigende Ayşe anamız radiyallahu anha meçitte irkegü ayal kariyu yaş toplab İslam'ı örgütlerdiler deyinler. Perde tartıp koyulardı. Perdenin arkasında hemme cemaat toplanardı. Ayollar Allah'da. İrkegüler kari yaşlı bu tamamda. Bir yada Ayşe anamız ders verirdiler. İslam'ı örgütlerdiler. Ayşe anamız kayeden bu ilim dağınlar. Resulü aleyhisselam onların okutmagan bolsalar, okuşlarına şerait kıbirmagan bolsalar. Ana bu kerek bolsa, ayollarga okuşlarına şerait kıbiriş, Peygamber aleyhisselamın sünnetleri deyip karış gerek. Üçüncü delil keltiraman. İkide hadis keltiraman, üçüncü delil fikhi meseleden keltiraman. Nima üçün ona, bola onadan tuğuladı ve oya yetkinçe onanın yanında boladı. Ota-onaning farzandga mas'ulligi bo'lib berilgan. Bolalar o'z kiyimlarini almashtiradigan bo'guncha, o'zi yuvinib, kiyimini almashtirib, o'zi tozalanadigan bo'guncha onaning homiyligida bo'ladi. Undan keyin bola endi o'smir bo'ldi, ulg'ayyapti, balog'at ketyapti, onaga quloq solish qiyin bo'lib qoladi. Undan keyin otaning vasiyligiga o'tkaziladi. Farzand deylik, er-xotin ajrashyapti. İkkita farzandi bor. Bitta farzandi yosh, 2 yosh. Bitta farzandi 15 yosh. Qaysi farzandni kimga olib beriladi desa, yoshi onaga olib beriladi. 15 yoshchisi otaga olib beriladi. Yoki bitta farzandi bor. Bola yosh bo'lsa, hali 5-6 yosh bo'lsa onaga bilan qoladi. O'zini eplaydigan 10 dan oshgan yoshda bo'lsa ota bilan ketadi, otaga beriladi. Avvalgi yosh bolaning avvalgi holati ona bilan ekan. Ona bilan birga bo'ladi. O'sha holat, o'sha avvalgi holat bolada zihin to'ladigan holat, ma'lumot oladigan holat. O'shanda bola miyasini to'ldiradi. Bolaning miyasi to'ladigan, bolaning ma'lumot bazasi to'ladigan yoshda bola onaning yonida bo'ladi. Endi faraz qiling. Bola o'sha mahalda onaning yonida ekan, onasi ilmlik bo'lsa bolaga baza bor, ilmiy baza bor. Atrofda aylanib onasidan ilm olatadi. Ona bechara o'qimagan bo'lsa, o'qitmagan uni hech kim, o'zi o'qimagan. Unda ilm yo'q. Bola albatta ilmi yo'q onadan ham mehr oladi. Oladiganini oladi, lekin ilm ola olmaydi. Ana shuning uchun millatni o'qitish ma'nosida qiz bola o'qitiladi. Qiz bola o'qisa millat o'qiydi deydi. Sababi ona bolalarni atrofida aylantirib o'qitib qo'yadi. Yen 4-chi misol. Bizi tajribamizdan. Bolalarni Qur'on o'qitish, Qur'on yodlatish masalasida bolaga harf tanitish, Qur'on o'qishni o'rganguncha muddat bolalar ayollar bilan ayollar shug'ullanishadi. Sababi erkak odamning sabri chidamaydi. Haligi bolaga hijjalab harfni o'rgatishga erkakning sabri chidamaydi. Erkaklarga topshirilguncha otaning qo'lidan dars olguncha bola onadan ilk saboqni oladi. Ona bolani otasiga topshirguncha unga o'qitishni o'rgatib berish kerak. Bemalol tiniq o'qiydigan bo'lgandan keyin ota oladi uni.
ve unga keyin Qur'onni yodlashda davom etadi. Avvalgi bu yerda ham boshlang'ich dastlabki bosqichdagi dars onadan berilyapti. Mana shuncha dalil keltiryapmiz. Kim aytadi endi qiz birovda xasmi, qizdi bolasi u birovdiki quda tomonidagi deb? Yo'q. Quda avvalo biz qudan dushman tomon deymiz, lekin shariat qudani qarindosh deydi. Qur'on sahr deydi qudalarda. İnsan qon nasab qarindoshligidan keyingi yagona qarindoshlik quda andachlik qarindoshligi bo'ladi. İkkita oilani bir-biriga qudaga aylantirib, qarindoshga aylantirgan narsa yoshlar nikoh aqdi bo'ladi. Ulardan tug'ilgan farzandlar ikkita oilani o'rtasida vositachi bo'ladi. Ya'ni begona emas ular. Qizning bolasi ham begona emas. Shu ma'noda qizlarni o'qitish kerak, ayollarni. Bugun ayolni o'qitish oilada oilani mustahkam bo'lish uchun ham eng katta asos bo'ladi. Agar oilaviy janjallarni o'rganganimizda asosiy sabab ayolda bekor chiqib qolgandan qolyapti. Ha, qiziq bir gap esimga tushib qoldi. İnsan birov bilan nima uchun do'st bo'ladi va nima uchun bir yigit va qiz erkak ayol oila quradi? Qachonki ikki odam bir-biriga do'st bo'lyapti, qalbi ulfat bo'lgan uchun muhabbatga. Qalbi ulfat bo'lishi uchun bu ikki odamning saviyasi, bir-biri bilan gaplashish uchun saviyasi, ma'lumoti, ilmi barobar bo'ladi. Bir-biri bilan gaplashib, bir-biridan qoniqa oladi, bir-biridan foyda oladi. Ilmsiz odam bilan gaplasha olmaysiz-da. Masalan, ilmda sizdan past odam bilan siz gaplasha olmaysiz. Sizga uning gaplari bachkanda tuyulaveradi. Zerikib ketasiz. U sizni tushunmaydi. Siz o'zingiz tengingizni izlaysiz. Eri xotin bo'lgandan keyin, erkak va ayol nikoh qurib, oila qurganlardan keyin bular nafaqat yoshlari o'sadi ularda, yoshlari katta bo'ladi. Bularni saviyalari ham o'sib boradi. Ilmiy salohiyati ham o'sib boradi. Bizda eng katta xatolardan biri oila qurgandan keyin mana shu o'sishda ayollar qolib ketyapti. Erkak o'sayapti. Erkak o'qiyapti, izlanyapti, yuryapti. Ayol uyda qolib ketyapti. Ayolda saviyasi ham erkakdan orqada qolib ketyapti. Bir kun borib, 1-2 yildan keyin ikkalasi qarasa ikkita tomonda. Bir-biriga tegirmi? Ha, janjal boshlandi keyin. Bir-birini tushunmayapti chunki bular. Kim sababdi bu janjalga? Oilaga mas'ul bo'lgan erkak sababchi. Erkak faqat o'zini o'ylamasdan ayolini ham o'qitish kerak. Ayolni shug'ullantirish kerak. Ayol erni qoniqtirish uchun qanday ovqatidan qoniqtiradi, kiyimini tozalab, ro'zg'orini tozalab, masalan, muhabbati, mehri, bolalarga qarovlarni qondirish uchun ayolda o'quv bo'lish kerak. Ovqat pishirishga uning ilmi bo'lish kerak. Kiyim dazmonlash ilmi bo'lmasa, erning qimmatbaho shimini kuydirib qo'ysa nima bo'ladi? Janjal bo'ladi. Masalan, bolalarga qarash ilmi ayolda bo'lish kerak. Mehmon kutish, uy tozalash, yerni ko'ngliga qarash. Bu albatta bu boshlang'ich ilmlarni qiz bolalar uyida olib keladi, hammasi emas. Aslida olib kelish kerak. Lekin kelgandan keyin u 17-18 yoshda erdi qo'liga kelib tushdi. Er bolasini qanday o'qitsa, avvalo ayolini, bolalarning onasini shunday o'qitish kerak. Ota farzandiga eng katta yaxshiligi nima degan savolga farzandga munosib ona tanlaganda deb javob beriladi. Onaniki ham farzandga munosib ota tanlab bergandan boshlanadi aslini tarbiya. Qachonki ilmiy saviya barobar bo'lmagandan keyin boya aytdingiz janjal boshlanadi deb, mana oilalarda ajrashuvga nima olib kelyapti. Shu bu narsani olish uchun erkaklar ayollarini shug'ullantirishlari kerak. O'qishlarga sharoit qilib berish kerak. Kurslarga qatnasin. O'zini ustida ishlasin, o'zini o'stirsin, rivojlantirsin. Nutq masalan o'rgatadigan kurslar bor. Ayollarga hozir juda ham ko'payib ketdi ijtimoiy tarmoqlarda. O'zimiz ham bu borada qo'llab mihrob o'zini ayollar qismida masalan shug'ullanyapti, ayollarimiz o'rgatyapti, o'qitishyapti. Juda yaxshi rezultatlar, ya'ni natijalar alhamdulillah quvonarlik. Juda ko'plab oilalar saqlab qolinyapti. Oiladan ajrashaman deb erdan shikoyat, qaynonasidan shikoyat. Bo'ldi, jonimga suiqasd qilaman. Tayyor bo'lgan kelinchaklar kelib o'sha kurslardan bir pasta o'ziga kelib xursand bo'lib, oilasini mahkam ushlab, eri bilan yaxshiroq aloqada bo'lib, qaynonasi bilan kelishib, til topishib, yarashib ketyapti. Oilalar yarashyapti. Nimaning evaziga desa, ilm shu. Ilm evaziga. Ular topolmayotgan ilmni bu yerdan ularga berilyapti. Erkak ayol xuddi bir-birini yangidan taniganday bo'lib, yaxshi ko'rib qolishib, yaxshi yashab ketyapti. Demak, ilm muhabbatni uyg'otar ekan.
ilm yani. Erkak davralarda yuradı, cümelege çıkadı, maruzları işledi, oşlarda maruzları işledi, ayol uyda oturttu. Erkek canavar kip ayolga gafirmeydi onu, ayolga okutmaydı, kitap okumaydı. O erkekte malumat aşıp gidiyordu. Karasa ayol onu zirkarlı okul yaptı. Ondan ki ne kadar, ondan ki ikinci katına çapadı ki. Erkek, o ayoldan qonuqma gendikken kalbi, o izlab başladı ki. Gaplashsa miriqadigan, ilimlik, başka ayolni izlab başlaydı. Albatta, birinchi chora ayolni o'qitish kerak. Unda ikkinchi xotinga ham hojat qolmaydi. Bugun jamiyatdagi ko'proq janjallar, holatlar mana shunaqa narsalarga sabab bo'lmaydi. Ya'ni desak bo'ladi, xulosada ilim bu najot ekan. Ham dunyoda, ham oxiratda ilim najot bo'ladi. Hatto ilim jannatda ham davom etar ekan. Ustozlardan birlariga shogirdlar shu savol berganda, ustoz, jannatda ilm bo'ladimi? Desalar, ustoz o'ylanib turib, albatta bo'ladi. Shunda shogird, agar yo'q bo'lmaydi deganingizda jannat zerikarli bo'lar ekanda derdim degan. Ilm bo'lmasa. Imom Muhammad ibn Hasan Shayboniy, Abu Hanifaning shogirdlari kechasi qoq yarim kechasi saharga yaqin kitobdan kitob o'qib, dars qilib, boshini ko'tarib, subhanalloh bu lazzatlarni, bu lazzatni shahzodalar qayerdan bilsin deb yuborar ekanlar. Ya'ni ilm lazzatini aytayaptilar. Bu lazzatni shahzodalar qayerdan bilsin deb yuborar ekanlar. U yarim kechasi kitobdan boshlarini ko'tarib. Alloh taolo hammamizni ahli ilm bandalaridan qilgan bo'lsin. Rahmat ustoz javoblar uchun. To'g'risi o'zim ham ko'p ma'lumotlar oldim. Hozirda haligi oltin davrni yana tahlil ko'raman. Shunda bir narsa keladi. Ya'ni ko'p ota-onalar o'g'lim yoki qizim qori bo'lsin, qoriya bo'lsin deyishadi-da, albatta Qur'onni yodlattirishadi. Niyat cheklov bilan bo'lib qotganga o'xshaydi menga. Ya'ni o'sha jannatda toj kiyaman degan maqsadda qilishadi va 30 pora yodlagandan keyin o'sha cheklov bilan qolib ketayotganga o'xshaydi nazarimda. Aksariyat holatda. Ya'ni undan keyingi ilmni olishga yoki undan keyingi ilmlarni intilishda xuddi nazarimda niyatda cheklov borga o'xshab qoladi. Ya'ni balkida shular ham sabab bo'yotgandir. Ya'ni undan keyingi ilmlarni o'rganish, undan keyingi narsani bilish kerak emasmi? U narsa hattoki dastaxonni to'riga chiqayotganda qori insondan ko'ra ilmli insonni to'rga o'tkazishadi. Ya'niki, demak, qori bo'lgandan keyin qolgan ilmlarni ham o'rganish kerak, qolganiga ham intilish kerak degan narsalar qiynaydi, chunki bir inson bilan gaplashsam, yo'q, mana maqsadim 30 porani yodlatish yetar. Chunki jannat toji o'shanda kiydiriladi. Deganda undan keyingi ilmchi nega cheklov berilyapti? Uni qolganini ham o'rganish kerak. Qancha ilm bor? Ham dunyoviy ham diniy ilmlar bor. Shu ham sabab bo'lmasmikan degan fikr keladi. Kun fatinan fatonatlik bo'l deyiladi. Fatonatlik bo'lish degani har bir gapiradigan gapini o'ylab gapirish degan. Duosini ham o'ylab qilish kerak degan. Duoni bilim bilan qilish kerak. Duo degani bu chiroyli so'zlarni shodaga terilish emas. Duo his bilan qilinish kerak va bilim bilan qilinish kerak. Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahulloh aytadilarki, men Qur'on yodlashlikni Allohdan so'rardim. Lekin ofiyatda so'ramagan ekanman. Qur'on yodladim, men zindonda Qur'on yodladim deganlar. Qur'onda ofiyatda yodlashlikni so'ramadim degan ekanlar. Payg'ambar alayhisolamdan hadis rivoyat qilinadi. Bir uch kishini duosini duo qilayotganligini ko'rganlar va uchalasiga munosib javob qilganlar. Bittasiga quloq solsalar haligi odam Allohumma inni as'aluka sabra dedi. Allohim sendan sabr so'rayman, sabr tilayman deb duo qilyapti. Payg'ambar alayhisolam uni to'xtatdilarda, sen dedi Allohdan sabr so'ramayapsan dedi. Sen Alloh taolodan balo so'rayapsan dedi. Balki Allohdan ofiyat so'ra dedilar. Ya'ni banda bandaligiga borib duoni chala qilgani bilan Robbul alamin robligiga, ulug'ligiga borib ijobatni mukammal qiladi. Banda Allohdan sabr so'rayapti.
Allah Teala onga sabrını beradi. Lekin Allah Teala'nın icabatı mükemmel, bandanaki de çelemez. Aldın balanı beradi de, musibetini yuvaradı da, keyin onga o'sha musibetke sabrını beradi Allah Teala. Şunu aytdilar Peygamber İslam, nazarda tutup, sen sabır emas bala sorayapsan, onun o'rniga afiyet sora dediler. Afiyet sora dediler. Endi sizin savolingizga yana keladigan bo'lsak, bazı tomonlardan qo'shilmayman. Qo'shiladigan tomonim var, doğru. Cheklov bo'lib qolmas kerak aslida. Lekin undan keyingi bosqichga o'tish uchun albatta bu bosqichni bosib o'tish kerak-da odamlar. Bolasini qoriqib bo'lish kerak. Albatta undan keyingi bosqichga o'tish uchun bu bosqich bosib o'tiladi. Undan keyin Qur'on istisno qilingan. İmam Ahmad ibn Hanbal rahimahullohdan rivoyat qilinadi, Alloh taolani 99 marta tush ko'rdim deganlar. Agar yana bir marta ko'rsam undan so'raydigan savolim bor. Va 100-chi marta tush ko'rdilar. Va tushlarda Robbul alamindan so'radilar: "Ey Robbim, bandani senga yaqinlashtiradigan eng mahbub amal nimadir?" Alloh taolo aytdi dedilar o'zlari: "Qur'on o'qish" dedi. İmam Ahmad aytibdilar: "Men so'radim: "Ey Robbim, Qur'onni tushunsa ham, tushunmasa hammi?" dedim. Alloh aytdiki: "Tushunsa ham, tushunmasa ham." Qur'on shunday ilohiy kalomki, uni tushunmagan odamga ham savob yoziladi. Tushunmagan odamga. Tushunmay turib yodlasa, ota-onasi karomat tojini kiydiradi. Bo'ldi, bolam Qur'on yodlab bersa bo'ldi, menga toj kiydirsa bo'ldi, deyishlik albatta ilinsizlik. Sababi Qur'onda arab tilida tajvid bilan chiroyli tilovat qilishni o'rganib bo'lgandan keyin sog'lom insonda ikkinchi his paydo bo'ladi. O'qiganning ma'nosini tushunishga unga ilm kerak va u ilmda davom etish kerak. Imomga o'tkazish bo'yicha hozirgi gapingizdan kelib chiqib, kim imomga haqli deganda qori mi olim desa, olim haqli bo'ladi. Chunki olim namozning hukmlarini biladi. Qoridan ko'ra qori bilmasligi mumkin. Ammo qori ilmni bilmasa ham Qur'onni jamlagani uchun Alloh taolo uni meni ahlim degan. Qori Allohning ahli bo'ladi. Bu borada albatta gapingiz to'g'ri. Boya İmam Ahmad'ın men niyetlerini bekorga aytmadım. Ota onani niyet kılıçta bilişi muhim eken. Niyet kılıçta. Her bir kişinin duanı bilişi muhim eken. Duanı doğru kılış gereken. Niyetini hem doğru kılış gereken. Bolam Kur'an diyatlasa bu oldu. Menge taç giderse bu oldu deyiş. O çele dua saplanadı. Çele niyet saplanadı. Ondan keyin okuyan Kur'an'ını, kıraatını, manasını o'rganish uchun ilm olish kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shunga buyurganlar. Ilm olishlikni farzligi mana shundan kelib chiqadi. Albatta. Endi faqat biz to'g'ri tushunamiz, sababi boya aytib o'tildi, 100 yil bir asr uzoqlashtirildik. Bir vaqtlar esizda bo'lsa, qori yo'q edi bizda, chetdan qorilar kelardi. Bu sobiq ittifoq davrida Afg'onistondan qorilar kelgan, Turkiyadan qorilar kelgan Toshkentda. Bundan 5-6 yil oldin ham masjidlarimizga qori izlardik. Qori yetishmasdi. Alhamdulillah o'tgan yildan beri, ayniqsa bu yil mana shu narsaning guvohi bo'ldik. Masjid yetmayapti. Qorilar ko'p. Respublika bo'ylab 1500 dan oshiq masjidda xatm Qur'on bo'ldi. Toshkent shahrida 131 ta jami masjid bo'lsa, 119 tasi xatm Qur'on bo'ldi. Kecha Qadr kechasida hamma 119 ta masjid bir kechada xatm qildi. Respublika bo'ylab 350 ta masjidda bir kechada xatm Qur'on bo'ldi. Har bir masjidda kamida 3 ta, bo'lmasa 4 ta, 5 tagacha qori. Va natijada biz hozir qori eksport qilyapmiz. Qori eksport qilyapmiz. Bizning qorilarimiz Amerikada xatmga o'tyapti, Rossiyada xatmga o'tyapti, Malayziyada, boshqa joylarda xatmga o'tishyapti. Bizda masjid qolmay qolgan qorilar majbur Moskvaga yubordik, masalan. Masjidlar yetmayapti, qori ko'payapti, alhamdulillah. Bundan oldingi yil, 2-3 yil oldin o'tgan o'sha respublika Qur'on musobaqasi. Davlat rahbarining tashabbusi bilan o'tkazgan Qur'on musobaqasida ko'rdikki, mahallalardan, xonadonlardan, qishloqlardan qorilar qanday chiqib kelyapti. Qizlar, qorilar chiqib kelyapti, alhamdulillah. Qorilarning o'zining ko'p bo'lishi ham alohida baraka. Lekin shuni biz aytamizki, bu oxirgi manzil emas. To'xtab qolish kerak emas. Davom etish kerak. Bu bitta bo'lim. Biz egallashimiz kerak bo'lgan yo'l bo'limlardan bittasi. Undan keyin albatta uning ilmi, undan boshqa ilmlarga davom etish kerakki,
Kur'an'daki ilimlerini ap çıkıp, insan hayatını yengilleştiriş, yakışlaş için işletiş gerek. Hareketten tuhtaş gerekmez. Ustaz, bana biz ana Cambridge Halkara Üniversitemizde de yoşluk eledi. Müteke blockchain hakkında yapardayız. NFT, kriptovalüteler doğrusu yapardayız. Bu halal haramligini kattan bilsem boladı. Dıp sorap konuşadı. Yani ki biz ana domlalarımız, ilimli insanlarımız kanaka uzlarını, melekelerini aşırışadı ki biz ana yoşlu çet eldeki halal ve haram hulasası nasıl? Uzumuzdaki ilimli insanlarını hulasasını eşitse digen holatga javob bera olmay qoldim. Ya'niki, dunyo shunaqangi o'zgaryaptiki, NFT, ya'ni har xil kriptovalyuta bilan bog'langan har xil narsalar chiqyapti. Endi hozir bu inglizchasiga so'z-ku, lekin dunyoda o'sha virtualni aktivlarni sotilishi, 97 million dollarlab sotilishi, mana shunaqa holatlar tez uchrayapti, lekin o'sha tezlikda bizada bitta baza yo'q. Baza bo'lsa yoki men bilmayman. O'shanga javob topolmadim. Internetda yozdim, o'zbekchasiga yozdim, topolmadim va mana o'zimni hattoki qo'llaydigan o'sha Islamic City degan veb-saytda o'sha 3000 ga oshuv shayx o'tiradi va 5-6 ta odam o'shanga ta'rif beradi ingliz tilida. O'zi odatda o'zim ham o'shatdan qarayotganman. Nega shu narsalarda bizani o'zimizda balki de bordir, bilmasman. Nega shu narsalarga tez xulosa chiqarib tez javob berib, imkon topish bazasini yaratish kerakmi yokida o'zi aslida bizani ulamolar qatti ilmlarini oshirishadi. Menga rasa qiziq. Ya'ni dunyoviy ilmda ertaga insonlar so'rab qolsa, nima deb javob berishadi, uni qanaqa olib borishadi degan fikrlar o'ylantiradi. Chunki sanoliq men o'sha eshitadigan ustozlar sanoliq, men o'zimni javob qoniqtiradigan insonlar sanoliq bo'lganligi uchun men o'zim ham qiynalaman. Bolalarga-ku bolalar mendan so'ramanglar, men bu narsaga javob bera olmayman deb majburan internetga kirishga va boshqa resurslarni, ya'ni dunyodagi bor resurslarni qarashga ba'zi bir holatda majbur bo'lib qolamiz. Shu holatlarga qanaqa yechim topsak bo'ladi degan qiyinchilik bor. Bizda hali talabga javob beradigan tarzda kitoblar yoki shu ehtiyojni qondiradigan shakllar yo'lga qo'yilgani yo'q. Yo'q. Buni tan olishimiz kerak. Bunga biz hali yetib ham kelmadik. Ya'niki, mana shu zamonaviy istilohlar, moliyaviy pullarning ismlari, aqdlar bularga darhol javob beradigan bizning bir qo'llanma hali to'liq yaratganimiz yo'q. Bor, alhamdulillah, ba'zi bir mutaxassis domlalarimiz o'z ustlarida ishlab, zamonaviy terminlar bilan uyg'unlashtirib shar'iy atamalarni moliyaviy oldi-sotdi, savdo-sotiq bobida kitoblarim chiqarishyapti. Ammo kamdan-kam bitta ikkita odam bor, ammo xalqdan tushadigan savollar, xalqning ehtiyojini qondirish bo'yicha bir qancha, bir nechta 10 desagan bo'ladi. Ahli ilmlarimiz alohida bu borada izlanib, kitoblar o'qib, onlayn savol-javoblar yoki umuman savol-javoblar orqali javob berib keladi. O'z ma'ruzalarida to'xtalib o'tadi. Ammo hali masalan bizda sohada, diniy idora tarkibida yoki imomlar, ahli ilmlar tomonidan to'planib olib bir necha kishi shu ishga kirishib, alohida bunda bir nima deydi, qo'llanma bir kitoblar yoki bir javob beradigan markaz, unaqa narsa qilingan, lekin yaxshi bir g'oya paydo bo'ldi, loyiha. Buni qilish kerak albatta. Bizda tarqoq bor, bo'lyapti qisman tarqoq. Ammo bu bevosita savolingizga kelsak, men o'zimga ham qiziq dedingiz, qayerdan o'zlashtiradi domlalarimni? Islomiy ilmlarning ajoyib zo'rligi, Hanafi mazhabining ulamolaridan Alloh rozi bo'lsin qilib ketgan xizmatlari beqiyosligi. Abu Hanifa rahimahulloh o'kishining shogirdlari hamma masallarni yechib bo'lib, keyin hayotda uchramaydigan hayoliy masallarni topib olib, uni yechganlar. Abdulloh ibn Muborak aytadilar, Abu Hanifaning shogirdlari. Bu kishi Imomul Buxoriyga ustozlik qilganlar keyin masalan. Imom Abu Hanifaning atrofida 40 ta shogirdlari bor edi deydi. Hammalari mujtahid ulamolar. Bir masalaga o'tirardilar deydi. Biz Abu Hanifani 80 ming masala yechganligi taqriban aytiladi-da. 80 ming masala hozirgi davrda uncha katta sifra emas. Ammo bir masala qanday yechilganligini Ibn Muborak aytib beryaptilar. Imom Abu Hanifa va shogirdlari bir masalaga o'tirardilar. Namozga turilardi,
Çünkü zarur bulganda avukat geliyordu. Bu mesela derske oturuyordu muhakemeye. Bir gün, iki gün ötedi. O yarım keçesine varıp Allahu Ekber diye varışadı. Şimdi bilirdi ki bitti mesele geçildi. Şimdi meselelerden 80 bin teş geldiler. İmam Malik bilen bugün münazaralarda İmam Malik'in asası iddiaları, o kişiye itirazları. Demek ki reallikte yok, hayali meselelerde cevap topkensiler degenler. Ebu Hanife şimdi cevap etkenler, ya Malik degenler. Çünkü İmam Malik Ebu Hanife'den 11 yaş kişkine bugünler de. Otlarına etip etkenler, ey Malik degenler, sen Medine'den çıkarın yok. Bir yerde adamlar ahvalı malum. Ama biz tamanda, Bağdat'ta, Irak'ta her kıl adam var. Her kıl millet İslam'ı kere yaptı. Her kıl mesele var. Ve biz onlara yeni meselelerde geçip koyuşumuz gerek. Hemme meselelerini geçip oluşken ulamalar, ondan keyin kuru oturmaydılar ki. Hayallerde mesele topkenler. Ve onge geçip cevap top koyurkenler. Birlemçi kaydılar yazıp getirilgen. Bundan 10 asır avval, 12 asır avval ulamalarımız tamamından geçip verilgen. Asası kayda gepler. Mesela bir akdning halalligini nimadan bilamiz degan savolga, bir savdo turining halalligini nimadan bilamiz desa, ulamolarimiz shartlarni yozib ketganlar. Mana bu shartlarga javob bersagina halol bo'ladi. Mana bu shartlar topilsa halol bo'lmaydi. Nima uchun kriptovalyutaga hozir ulamolarimiz yakdil fatvo bera olmayaptilar? Chunki asosiy qoidalarga hali u kriptovalyutalar javob bera olmayapti. Asosiy qoidalarning birida aytiladiki, pulning pul bo'lishi uchun bir qancha shartlar bor deydi. O'sha shartlardan bittasi deydi, pulni shaxslar ishlab chiqarmasin deydi. Pulning ortidagi mas'ul shaxs emas deydi, mas'ul davlat bo'lsin deydi. Mas'uliyatning kattaligi davlat miqdorida bo'lsin deydi. Bugun kriptovalyutalarda davlatlar emas, shaxslar ham ishlab chiqaryapti va kafolatlanmagan. Shuning uchun o'ynab yotibdi. Va zararning ehtimoli ko'p bu yerdan. Va shu sabablardan hali dunyo ulamolari yakdil ittifoq bo'lib, to'liq buni hali joizligiga fatvo berganlar yo'q. Kuttirishibdi. Qachonki bu pullar dunyo miqdoridagi tan olinadigan pulga aylansagina, undan keyin ko'radilar, qolibga hisob ko'radilar. Qolibga tushmasa ijtihod qilishadi. Umumiy ijtihod eshigi yopilgan yo'q. Dunyo ulamolaridan ijtihod qiladiganlari albatta bor. Yurtimizda alhamdulillah ahli ilmdan xizmat qilishyapti. Bundan qancha yil avval deylik, 10 yıllar avval, 10 yıldan nari ekan bir, 15 yıllar avval biz 10 kişi domlalar, imom va mudarrislar Hazrat rahimahulloh bilan 15 yıl avval ekan bu narsa. Birinchi aynan mana shu sohaga kirganimiz doktor Misrining Al-Fiqhul Maliya Al-Mu'asira kitobini o'qib chiqqanmiz. Zamonaviy moliyaviy masallar fiqhi. Undan keyin u kitobni o'qib chiqqanimizdan keyin u kitobda o'sha zamonaviy bank oldi berdilari. Terminlar, elektron qassobxonalar masalan. Va shunga o'xshash masalalar har xil. Undan keyin Hanafi mazhabidagi zamonamiz ulamolaridan, ayniqsa moliyaviy masalalar bo'yicha eng mutaxassis ulamolar Taqi sohib Muhammad Taqi Usmoniy, Alloh umrlarini uzoq qilsin. Bu kishining 2 jildlik Al-Buhus fi qadoya al-fiqh al-mu'asira al-maliya degan kitoblarini Hazrat bilan birga o'qib chiqqanmiz. Zamonaviy fiqhi moliyaviy masalalarda bahslar degan. Muhammad Taqi Usmoniy hazratlari bu 2 jildlik kitoblarda hozirgi kunda dunyoda bo'lib turgan barcha moliyaviy termin masalalar jamlaganlar va unga ulamolarning javoblarini yozganlar. Masalan shulardan bittasi deylik, o'sha tovuqlarda qushxonasi elektron so'yilishi. U qanday bo'ladi? Qanday uni halol qilish mumkin? Yoki mana bu oldi berdi, xuddi shunday kriptovalyutalar. Yoki pullarni oldi berdisizda, qo'lma-qo'l, bayma-bay, bashma-bash yoki yad-biyad, qo'ldan qo'lga bo'lsin degan holatlari, farqlar, pulni pul bo'lishi uchun shartlar, hammasi mashina oldi berdisi, bay o taqsit deydi, pulni maydalab to'lash savdosi. Zamonaviy terminda leasing deyiladi masalan. Mana shu masalalarni yoritib berganlar. Biz demak 15 yıllar avval Hazrat rahimahulloh bilan ulamolar, imomlar shu kitoblarni o'qiganmizki, hali xalqda bu borada endi yakkam-dukkam savollar paydo boshlagandi, ummaviy hali chiqmagandi. O'shanda shu kitoblar o'qilib tayyorgarlik ko'rish boshlangan ekan deyman. Undan keyin murakkab aqllar paydo bo'ldi. O'z-o'zidan u savol bilan murojaat qilingandan keyin biz
Onu izlenmeyebiliriz, mecbur olabiliriz. Onu cevap tapışken. Bazen şunlaki misallar tecrübemizde buladı ki kitablardan tapalmayız mesela. Cevabını özümüz geçelmeyiz. Ben neçen merhaba şunlaki halat geçirdim. Dünya ulamalardan hem zorga, onlardan hem arasından gəpləşib, gəpləşib, mülaqat qılıb, ahırı bir cevap tapılgın məsələlər buladı. Kitabda yok o məsələnin cevabı, ulamalar ahırı iştihad qılışadı. Mənfaatlar gözlənədi, tarazıqı salınadı, fayda qopma, zərəri qopma. Həm əslində, bu gəndən ki, bazı məsələlər fərdi buladı, o şey adamın özüge xas buladı. Səbəblər var çünki, onu başqalığa qollab bulmaydı. O'zi qilishga haqqi bor, boshqalarga ayta olmaydi masalan. Bunaqa masallar bo'ladi. Bular zamonaviy masallar yechib borilyapti. Bu tomondan holatimiz shu. Lekin avvalgi aytganingiz bo'yicha bizda tartibga solinmagan yaxshi bir menga ba'zi bir g'oya tashladingiz gapingizdan. Buni o'ylashimiz kerak ekan va qilishimiz kerak. Salohiyat ko'taradi alhamdulillah. Hozir yoshlarimiz ancha o'qishyapti. Xalqimiz ham ilmli boryapti. Ammo imomlarimiz ham alhamdulillah ilmlari ko'p. Müdarrisler var, yaxşı ilimlik. Dünya ulamalarla mülaqat qilyapmiz. Bu arada yaxşı bo'lardi agar imamlarını, şu ahli ilimlerini dünya harici konferensiyalarga çıkarıştı yolga qo'yilsa. Mülaqat qilinsa. Juda katta ilmiy faydası, manfaati bor ekan buni. O'rganish. Buni shundan bilardik ki, Hazrat Rahimahullah konferensiyadan qaytib kelgandan keyin eng birinchi shogirdlari bizlarga aytib beradilar buni. Nimaga? Sizlar xalqqa aytasizlar dedilar. Mana shunday konferensiya bo'ldi. Mu'tamar. Konferensiyaning mavzusi shu bo'ldi. Falon ulamolar qatnashdi. Shu qarorga kelindi. Shu xulosa bo'ldi deb aytib beradilar hammasini. Biz keyin uni masjidimizda jamoatga davralarda aytardik. Shunaqa bo'ldi. Shunday tarqalardi bu narsa. Juda ham xursand bo'ldim. Men o'sha konferensiya deganingizga yaqinda taxminan 10 dan oshuv imomlarimiz Amerika Qo'shma Shtatlarida o'sha Imom Buxoriy masjidiga borishligi, o'zbeklar tomonidan qurilgan va bir qancha O'zbeklar tomonidan qurilayotgan masjidlarga birinchi toshlarini qo'yib, g'ishlarini qo'yib kelishib, juda ham xursand bo'ldim eshitib. Ustoz, adashmasam, yo 2013-yilda, yo 14-yilda Komolon masjidida jumaga chiqardi. U yerda tubada ma'ruza qilayotgan paytingizda bir narsani aytgan edingiz. Sizlar moliyaviy mustaqillikka ega bo'lmoqchimisiz? Ya'ni ko'cha tilida aytganda boy bo'lmoqchimisiz? Qachon masjid tozaladingiz? Qachon tahoratxona tozaladingiz? Bu narsani qilmadingizmi? Boshqa qadamni ham o'ylash qiyin degan holatda eshitib, o'zimga odat qilgan edim. O'shandan boshlagan edim. Hozirgi yoshlarimizda ham, o'zi umuman hammada har doim inson moliyaviy mustaqillikka erishgisi keladi va sabrsiz juda tez erishgisi keladi. U narsa yoshlarimizda ham bor. Shu yoshlarimizga aynan moliyaviy mustaqillikka erishish qadamlari yoki yo'llari bo'yicha tavsiya bersangiz. Albatta, bu birinchi aqidaga borib taqaladi, Umidjon. Aqidaga borib taqaladi. Biz e'tiqod qilishimiz kerakki, Alloh subhanahu va taolo mol-mulkni bandalariga xohlaganlariga ko'proq, xohlaganlariga ozroq vaqtincha tasarrufga berishga aqida qilamiz, e'tiqod qilamiz. Bunga ishonamiz. Va sabablarga bog'langanligiga e'tiqod qilamiz. Bizning vazifamiz sabablarni joyiga qo'yish, harakat qilish, intilish, ilmini o'rganish, harakatga tushish deb bilamiz, barakasini Alloh taolodan ko'ramiz. Aslo va aslo ko'p pul topish, dunyo boy bo'lish faqat harakatga bog'liq emas. Agar faqat harakatga bog'liq bo'lganda edi, aqlga bog'liq bo'lganda edi, ne bir aqlli odamlar bor. Qo'yib bersangiz dunyoni boshqaradi. Ammo cho'ntagi quruq bo'ladi. Ne bir boylar bor, aqli o'ziga yarasha bo'ladi. Ana shu yerdan biz bilamizki, aslida u zot o'zi xohlagan bandasiga berishini. Lekin bu degan to'xtab qol degani emas. Bizda umid bor. Bizda xavf va rajo bor, intilish bor, niyat bor, duo olish bor, tajriba bor va san'at ijoza bor. Boy bo'lish yo'llardan eng birinchisi albatta bu hattoki naslga ham bog'liq ekan. Boy bo'lish zotga bog'liq bo'ladi, irsiyatga bog'liq bo'ladi. Boy bo'lib o'tgan ota-onalari yoki bobolar yoki bobosining bobolari ajdodlardan kimdir boy o'tgan bo'lsa, bu irsiyat takrorlanadi. Bu alohida mavzu, ilmiy kashf qilingan va isbotlangan mavzu irsiyat borasida. Ikkinchisi ota-onani rozi qilish. Ota-onaning duosini olish. Ikki odam ishlamasa ham bo'ladi deganlar.
Biri ota-onasining duosini olgan odam ishlamasa ham zo'r kun o'tadi deydi. Ikkinchisi ota-onasini norozi qilgan odam ishlasa ham farqi yo'q unga. Kosasi oqarmaydi deydi. Albatta ota-onaning duosini olish kerak. Ota-onani rozi qilish kerak. Ota-onaga sarflash kerak. Ota-onadan qizg'anmaslik kerak. Xuddi shunday ustozlar. Xuddi shunday xalqning duosi. Demak, boy bo'lish yo'llaridan bittasi duo. Uni inkor qilib bo'lmaydi. İnsan fakat hareketine bağlasa duanı hem inkar kıladı da. Yok. Dua hem en zararlardan bittesi buladı. Ondan keyin ilim, hareket ve ilim. Bunlar da cemlegenlerken Allah Teala birse gene böyle karı buladı. Yuhtursa gene karı buladı. Yuhturmasa bu ikilası cemlenip yatlaşı mümkün. İsten çıkıp geçiş mümkün. Hud düşündü hem bu amuller Hristiyat doğru keladı. Ata-anasının duasını aladı. İlmi var şu saha bu içe, ticaret bu içe mesela. Sanoat bo'yicha intilishi bor, oshna og'aynisi bor, hammasini bo'lgandan keyin Alloh bersagina bo'ladi. Bo'lmasa, hammasi bo'lib turib boy bo'lmay yurganlar odamlar qancha? Hech bittasi ham bo'lmasdan turib boy bo'lib yurganlar qancha hayotda? Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu moddiy boylikdan ham ko'ra eng birinchi o'rinda ma'naviy boylikni ustun qo'yganlar. Aytganlarki, haqiqiy boylik bu tilla zarlar emas, haqiqiy boylik bu ko'zning to'qligi, nazarning to'qligi, qalbning to'qligi deganlar. U oxiratning boyligi. Lekin shu dunyoning o'zida boya ham aytib o'tdikki, kim dunyosi boy bo'lsin desa, oxirati obod bo'lsin desa, ilm olsin deyildi. Arab hikmatlardan o'qidik. Asarlarda keldi, ilm olsin. O'sha sohasini ilmini olsin. Xo'p, ilm olib molni qozongandan keyin o'sha molni o'stirish bor va uni saqlash bor. Zakot masallariga oid narsalar keladi. Zakotni bersa mol poklanadi, tozalanadi va mol o'sadi. Zakotni bermasa moli kirlanadi, mol o'smaydi. Demak, boy bo'lish yo'llaridan bittasi zakot berish. Moldor odamlarda bir imtihon bor-da. Ko'pincha odamlar aytadiki, mana shu ishim o'xshasa deydi, Allohning yo'liga shuncha sarf qilaman deydi. Hamma ham sarf qila oladi. Lekin bu yerda eng muhimi oldim berib sarf qilib keyin ishini aytadi. Ya'ni ishim o'xshasa beraman deyishmas, oldim bersin-da deydi. Keyin ishi o'xshasin, tomosha qilsin deydi. Farqi mana shu yerda. Nima farqi bor desa, e'tiqodda farqi bor, ishonchda farqi bor deydi. Haqiqiy ishongan odam bo'lishiga ishongan odam. Xuddi yomg'ir so'ragandan keyin haligi salatul istisqoga zont ko'tarib kelgan odamga o'xshaydi. Hozir yomg'ir so'rash namozga chiqyapmiz, duo qilib yomg'ir so'raymiz deb zont ko'tarib kelyapti. Biladiki, ichonadiki, duosi ijobat va yomg'ir yog'adi. Bu yerda ham xuddi shunday. Xuddi shunday. Ishonib turib bersa, albatta bo'ladi. Bo'lmay qolmagan. Sababi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, "Ma naqasa malu abdin min sadaqatin qattu" deganlar. "Ma naqasa malu abdin min sadaqatin qattu" bandaning moli hech qachon qotdi degan hech qachon. Hech qachon sadaqadan kamaymaydi deganlar. Sadaqadan masalan 1 millionni 10 so'mni olib bersa 10 so'm kamayganda tuyuladi. Aslida tuyuladi, lekin ko'payadi. Sababi sadaqa nafaqat molni ko'paytiradi, egasini umrini ko'paytiradi, balolarni daf qiladi. Shuning uchun aytdilar janob Rasululloh, sadaq tasaddaqu li'anna sadaqata taruddul bala'a va tuzidul umra. Sadaqa qilib turinglar. Albatta sadaqalar balolarni daf qiladi, umrni ziyoda qiladi, boylikni oshiradi. Boy qiladigan omillardan bittasi qarindosh urug'lar bilan silay rahim qilish. Silay rahim odamni boy qiladi. Bu mavzuni gapirishdan oldin biz yoshlarimizga aytishimiz kerakki, baraka raqamlarda emas, sonlarda emas. Baraka ixlosda, baraka kamtarlikda, baraka soddalikda, baraka bandalikda bo'ladi. Bu asl haqiqat mana shu. Agar baraka sonlarda bo'lganda edi, unda muncha son bilan zakot yoki sadaqalar buyurilmagan bo'lardi. Bundan boshqa omillar ham bor. Boy bo'luvchi odam niyatini to'g'irlash kerak ekan birinchi o'rinda. O'sha boy bo'lishdan nima niyat qilyapti? Agar boshqalarga manfaatni niyat qilayotgan bo'lsa, albatta boy bo'ladi. Boy bo'lganda ham xayrlik boy bo'ladi. Sahobalar orasidan katta-katta boylar o'tgan. Boylik alini qilichi deyiladi. Islomning rivoji, gullashi, yurishi Hazrat Usmonning nafaqalari bilan bo'lgan.
Hazrat Abdurrahman ibn Avf'ning nafaqalari bo'lgan, Abdullah ibn Ja'farning sahovatlari bo'lgan va hokazo. Juda ham dolzarb mavzularni gaplashdik. Inshaalloh bizani ko'rib turgan muxlislarimizga foydali bo'ladi. Bizani maskanimizga kelganingiz uchun kattakon rahmat. Juda ham xursand bo'ldik. Ushbu ma'ruza berilgan tavsiyalaringiz yoshlarimizga, millatimiz umidlariga foydali bo'ladi degan umiddaman. Sizning oxirida bir sunnatu mahjurani aytib ketmoqchiman. Sunnatu mahjura degani hajr qilingan sunnat degani. Unutilgan sunnat. Amalda qo'llanilmayotgan sunnat. Buni ihyo qilish kerak, sunnatni tiriltirish kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qachon gaplarini tugatsalar, majlislarini tugatsalar, bir ish qilib uni tugatayotgan bo'lsalar, turmoqchi bo'lsalar, doim bitta zikrni aytardilar. Va shuni aytishga buyurardilar. Ba'zilar buni Qur'on o'qigandan keyingi duo ham deb o'ylashadi. Chunki payg'ambar alayhisalom Qur'on o'qiganlardan keyin ham ba'zan bu zikrni qilganlar. Lekin ulamolarimiz aytadilarki, Qur'on xatmidan keyin muayyan duo aytilmagan. Xohlagan duoni qilish mumkin. Ammo bu duo deydi, xatm majlis deydi. Majlis o'tirish tugagandan keyin bu duo qilinsin deganlar. Qolin nabiy sallallohu alayhi va sallam payg'ambar alayhisalom aytdilar. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta va astaghfiruka va atubu ilayk. Ana shu duo. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant va astaghfiruka va atubu ilayk. Duoni ma'nosini aytib beray, keyin tugataman gapimni. Bu muhim shu joyi. Subhanaka Allahumma, Allohim men seni poklayman barcha nuqsonlardan va bihamdika. Allohim senga hamd aytaman. Sendan o'zga iloh yo'qligiga shahodat beraman. Va senga istig'for aytaman va senga tavba qildim. Xatm majlis bu. Xatm kutubga o'xshab. Majlis xatmonasi. Oxiri tasbih bilan boshlandi, hamd bilan boshlandi, shahodat bilan davom etdi, istig'for va tavba bilan tugadi. Biz ham bismillah hamd sana bilan boshlab, oxirini istig'for va tavba bilan boshlashimiz kerak. Ulamolarimiz aytadilarki, bu duoni har doim xatm majlisda qilinglar. Shuning uchun hozir bu duoni qildim. Majlisimiz tugadi deyapsiz. Odat qilamiz sizga. Odat qilish kerak, bu sunnat. Sunnati mahjura. Hajr qilinadi. Buni tiriltirsa, sunnat tiriltirgan savobini oladi inshaalloh odam. Bunga doim aytish kerak. Endi bu duodan oladigan mening bugun bu bizni kuzatib turgan barcha birodarlarimizga, opa-singil aka-ukalarimizga bir foyda tariqasi aytmoqchimanki, har kuni musulmon odam banda, ya'ni uyquga ketishdan oldin Robbul alaminga tavba qilish kerak. Istig'for aytish kerak. O'zining gunohini kechishini Allohdan so'rash kerak. Va o'zi hammani kechirib yotish kerak uyquga. Chunki gina, adovat, araz, husumat, hasad, adovat bular yuk, bular kir. Qalb to'la gina, kudrat, maraz, adovat, araz bilan inson uxlasa, qalbda ko'tar yursa, qalbni chirtadi. Odam kasal qiladi. Uyqudan og'rib turadi inson, boshi og'rib turadi. Yomon tushlar ko'radi, bosliq chiqadi, alahsirab chiqadi. Uyquga to'ymaydi. Ammo buni tajriba qilib ko'rsinlar. Uyquga yotishdan oldin Allohdan tavba qiling, istig'for ayting. Va o'zingizdan boshqalarni kechiring, hammani. Dilingizni og'ritganda ham kechiring. Sizni haqorat qilganda ham kechiring. Sizni so'kkanda ham kechiring. Pulingizni bermay aldab qochib yurganda ham kechiring. Kimniki yomon ko'rsangiz kechiring qalbingizda. Pulingizni oling, ammo yaxshilik bilan oling, lekin kechiring. Adovatni qalbda ushlab yurmang. Musulmon odam 3 kundan ortiq arazlashib yurishi mumkin emas, halol emas. 3 kungacha ruxsat arazlashishga. Undan ko'pi mumkin emas. Hech kim bilan ham, aka-uka bilan ham, do'st, yor, birodar bilan ham, begona bilan ham. Majlis duoimizni oxirida payg'ambar alayhisalom, "Ey Robbim, senga istig'for aytdim, senga tavba qildim" deb tugatdilar. Har kunimizni biz ham istig'for va tavba bilan, boshqalarni kechirish bilan tugatib uyquga yotsak, uyqudan turganingizda yengil bo'lib turasiz. Yaxshi tushlar ko'rasiz. Xotirjam bo'lasiz, yengil bo'lasiz umuman. Musulmon odam shunga odatlanish kerak. Man rahim rahim. Kim kechirsa kechiriladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.
Rahmat ustoz, juda ham ko'p narsa oldim va oxiridagi aytgan narsangiz har bitta aytayotganingizda xayolimdan o'tkazib, men ham amal qilay deb o'zimga maqsad qo'yib oldim. Ko'rsatuvimizni ko'rib turgan muxlislar uchun agar sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa, albatta like bosib, kommentlarda o'z fikringizni qoldirib va niyatni to'g'ri qilib, ustoz aytganlaridek do'stlaringizga ulashing va bu ma'lumotlar hammaga yetib borsin. Rahmat, salomat bo'linglar.